jigar faoliyatini yaxshilaydi. Organizm tomonidan juda yaxshi so'riladi. Qarshi ko'rsatmasi yo'q. Organizmdan erkin radikallarni haydaydi. Immunitetni kuchaytiradi. Kuchli yoshartirish xususiyatiga ega. Og'iz bo'shlig'ini tozalaydi. Tishlarni mustahkamlaydi. Milklar qonashini to'xtatadi. Oshqozon va yo'g'on ichak yallig'lanishini davolaydi. Ishtahani ochadi. İçeklerini tozalaydi. Qonda qan miqdorini nazorat qiladi. Qorin pastki sohasidagi og'riqlar, sidik qopi kasalliklarida bavosilda qo'llaniladi. Surunkali gepatit, kamqonlikda mazkur giyohdan keng foydalaniladi. U sochni qalinlashtiradi va o'stiradi. Ko'zni ravshan qiladi. Miya yarim sharlari o'rtasidagi muvozanatni boshqaradi. Aniq fikrlashni kuchaytiradi. Asab, qon tomir, hazm tizimi faoliyatini yaxshilaydi. Stresga chidamlilik, axborotni qabul qilish jarayonini oshiradi va vahima hissini kamaytiradi. Markaziy nerv tizimiga umumiy tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Yoshartiradi, tonusni oshiradi, hayot davomiyligini uzaytiradi. Keksalikda kuch bag'ishlaydi. Braxmi kapillarlarda qon aylanishini yaxshilaydi. Teriga sog'lom ko'rinish beradi. Qon tomir tizimini tozalaydi. Uyqusizlik, bosh og'rig'i, vasvasa, alaqsirash, bezovtalik, xotira susayishi va yo'qolishi, soch to'kilish, teri kasalliklari, tonzillit, gaymarit, frontit, yurak yetishmovchiligi, gipertoniya, organizmni narkotik moddalardan tozalash, giyohvand moddalarga qaramlikni yo'qotish, aqliy zo'riqish holatlarida katta yordam beradi.